hurmatli xonimlar va janoblar, kechamizning aziz qadrbaland mehmonlari, bugungi visol oqshomining tom ma'nodagi qahramonlari mana shu mo'jazgina ko'rishxonamizga tashrif buyurish arafasida turishibdi. Barchangizdan ikki dona narsani iltimos qilib qolamiz. O'rningizdan tik turgan holatda guldiroz qarsaklar bilan visol oqshomi shahzodasi va malikasini kutib oling. Marhamat. Bugun 2016 yilning 15 sentyabr sanasi. Haftaning payshanba kuni hozir poytaxtimiz Toshkent shahrining so'lim go'shalaridan birida joylashgan Yakkasaroy restoranida ajoyib bayram tantanasi. Mana shu shodiyonani birgalikda nishonlash niyatida tashrif buyurgan siz aziz mehmonlarga o'zbekona lutfiyla assalomu alaykum deymiz. Azizlar, bugun haqiqatdan ham ajoyib kun. Sehrga bisyor bo'lgan sana. Bugun davramiz sardori barchamizning diqqat markazimizda turgan hurmati cheksiz inson kuyov bo'lamiz Murodjon o'zi yaxshi niyatlar ila tanlagan umr yo'ldoshi Sevaraxon bilan yangi katta hayot bo'sag'asida turishibdi. Yana bir mustahkam oilani barpo etishga taraddud ko'rishmoqda. Biz ham o'z o'rnida mana shu ketmas bo'lib kelayotgan baxtingiz bilan sizlardan chin yurakdan muborakbod etamiz va kelajakda mo'min va mo'mina solih va soliha farzandlarni ota-onasi bo'lib yurishingizga tilakdoshmiz. Albatta, avvalambor assalomu alaykum deymiz, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli aziz mehmonlar. Bugun ikki yoshli visol oqshomlarida birga o'tirmas kechalarda barchangizni bu qozonimizda ko'rib turganimizdan bahoyatda xursandmiz. Bugungi kechamizning asosiy sababchilari bo'lmoq Murodjon va Sevaraxon. Sizlarga o'z nomimizdan qolaversa mana shu yerga jam bo'lgan barcha mehmonlarimiz nomidan uzoq umr, baxt va saodat. Hazillikdor go'zalliklari singari kuz fasli kabi ozuda va tinch. Qish fasli kabi musaffo. Bahorda uchgan gullar singari go'zal va yoz fasllari sizlarni qalbingizga jo bo'lib, barcha insonlarni qalbiga taratib yurishingizga. Kelajakda sog'lik va sog'lomlik. Umid va mo'mina farzandlarning go'zal va ota-onalari bo'lib yurishingizni Allohdan so'rab qolamiz. Aysan, mana endi esa ijozatingiz bilan ayni mana shu daqiqalar, mana shu soniyalarda bugungi kechamizni rasman ochib deya e'lon qilamiz va mana shu guldiroz qarsaklarni yo'llab qolamiz. Kuyovimizni yaqin do'stlari jo'ralariga tashakkur izhor etamiz, lekin qolgan mehmonlarimizga izlanmoqchiman. Odatda visol oqshomini nishonlayotgan kelin va kuyovlar shaniga, xonadon egalari shaniga bunday qarsak chalinmaydi. Keling, qarsaklarning eng katta guldastasini taqdim etib qo'yamiz. Tashakkur, mana endi esa ijozatingiz bilan visol oqshomining badiiy qismiga o'tsak. Shunday ekan, bugungi kechaning ibtidosidan doim tuhosiga qadar siz aziz mehmonlarning ko'nglingizga iliqlik ulashish niyatida tashrif buyurgan mezbon san'atkorlarimizga navbatni beramiz. Qarshi oling, Shoh Sulton vokal cholg'u ansambli. Shoh Sulton vokal cholg'u ansambli taqdim etilgan dastlabki sokin va mayin taronalar uchun tashakkur izhor etgan holda mana shunday ko'tarinki kayfiyatda davom ettiramiz. Azizlar, yuqorida bir necha bor ta'kidlab o'tganimizdek, bugun haqiqatan ham ajoyib kun. Sehrga bisyor bo'lgan sana. Bugun muhabbat osmonida yana ikki yulduz o'zining yorqin nurlari bilan socha boshladi. Mana shu yulduzlardan biri kuyov bo'lamiz Murodjon bo'lsa, yana bir yulduzimiz kelib qolamiz Sevaraxon. Biz ham o'z o'rtada mana shu sevgi samosidagi baxt yo'lingiz doimo yorug' bo'lishiga tilakdoshmiz. Aziz, bugun mana shunday tilaklarni qanchadan qancha, ezgu niyatlarni qanchadan qancha yo'llasak, shuncha oz nazarimizda. Lekin tabriklar turli xil bo'lar ekan. San'atkorlarimiz o'z kuy-qo'shiqlari bilan tabriklashsa, ba'zi bir mehmonlarimiz mana shu davramiz markaziga qadam ranjida etib, o'z dil izhorlarini mana shu mikrofon orqali yo'llashsa, yana bir tabrik turi bor ekan. U ham bo'lsa mana shu davramizda to'ldirib, majoziy ma'noda kelib va kuyovlarni tabriklagan holda naqslarni namoyish etish. Shunday ekan, anglaganingizdek, bugungi to'yimizda foizi, shukuhi bevosita siz aziz mehmonlarga bog'liq bo'lar ekan. Shunday ekan, agar yoningizga yozilgan nozu ne'matlarga boy dasturxonlardan biroz bo'lsa-da bo'shagan bo'lsangiz, hozir davramiz to'rayidan sizlarga muntazir, xususan kuyovimizning yaqin o'rtoqlari jo'ralari uchun maxsus taronalar yangrab o'tadi. Siz esa kechamizning dovrug'i dunyoga doston bo'lishida yordam berasiz. Mezbon san'atkorlarimiz Shoh Sulton vokal cholg'u ansambli tomonidan barcha tashrif buyurgan aziz mehmonlar uchun eng sho'x taronalar, marhamat.
تشکر از خواهی لیمز و کیچه همز نمانه شده کدرین که ایفت دوام میترامز عزیز میخمالن کیومز نجارانان خانه بر نیچه دقیقه لردن سانگ سیزرنم این گروتل مز این شوق ترانه لرک تکترپده بونگه بز وعده برامز لیکن حاضر این دمده بگونگی کیچنین بسال آخشامنین اوش بلسه کلمیناتسان نقطسیگی یتکین دکدزک مبالغه بولمایده بگون خمده خم مانه شو میکروفون مرقلی دورامز مرکزگی قدم رنجیده ایتب کلن و کیولارمزده تبریکلش امکانیت بولمانه لیکن اساسی تبریک، این کرکلی تبریک، این کتنگن تبریک، این بختی تبریک بولمسن ایلاجی ها اگلیگن از ایک سوز، اکی آشتی آنه جاندن خطرکی باقتا بایده مخترمان خطرکی باقتا شده اگر بس ممنونی از دیل خواست دورمز مرکزی هم کیون مرکز مراجانی آنه جاندن باقی مهان آنه خبتر کل مرکز سیوان آنه جاندن دن دوز آنه آنه چون لن بایدس خدا خواهد کرد که فرزندان کوچک من شما را تایید کنند. و خواهیم دید که سالانه دارند سرود زمانی را می‌آورند. و نشون می‌دهند چقدر دوام دارد. البته یه نفر سرانه خود تاکید داشت که سعی می‌کند تفکر کند که هیجانی داری کلا هیجانی وارد سبب برداشتن خلاق خود تاکید می‌کند. آنه جانه آنه تو زوم یا که چرایلی یپر مسکنه که بودن یانه هیچ بر انسان هیچ برزا اینه آنه جانه بس نبه چطرم در سمیلی یپر آن مسکنه اینه دوباره برگی اینجا بار تکیتا بودگرمزده که آنه جانه بس نبه این کرکلیسه این مقلیسه این آرزوکا کتلگه بودگرم البته دوری دستیز بگو که تو آرزوکا رو کتگه اساسی سبب bir güldürüz, karsan çalıp koysaylar. Biz ise recalarımızla davranıp takdir edilsek. Aziz mehmonlar, odatda recaları gülde yıkarsak çalınmaydı. Gelin karsaklarının en katlı güldürsesini takdir edemez. Bırakın mı? Şirin yapalım. Bir nasanı bu vakıya yedin odatda ko'pchilik hamkasblarimiz mana shunday misol oqshomlarida kelin va kuyovlar yuzlanishganida ularni qurol va qurolicha deb atashadi. Bu biroz noto'g'ri, biroz maqsadga muvofiq emas nazarimizda. Keling, bugundan boshlab mana shu daqiqalar, mana shu soniyalardan boshlab kelin va kuyovlarni shahzoda va malika maqomidagilikda hozir so'zlamadi. Bugungi kechaning haqiqiy qurolicha deb aytsak, albatta yana bir bor biroz qarsaklaringiz ostida.